Sizlar bilan nabor instrumentlarining narxlari bilan tanishamiz. 200 ming so'mga qanaqa nabor olsa bo'ladi? Bitta sizlar bilan ko'ramiz. 200 ming so'mga mana mana bu ikki xil naborimizni olishingiz mumkin. Kichkina bo'lishi mumkin, lekin mashinaga bitta tashlab qo'yadigan bo'lsangiz, qaranglar, ichida nima instrumentlar bor. Atyorkalarning har xilidan, udichillari bor. Kichkina bo'lsa ham 6 granik bor. Mana bunisida 6 granik nabori bilan turibdi. 4 dan 14gacha galovkalar, 6 dan 14gacha katta galovkalar. Trishotka, atyorka, udichillar bor. Hamma narsa bor-da. Kichkina bo'lishiga qaramasdan narxi 200 ming so'mdan. Buni ko'rishimiz mumkin, narxi 570 ming so'mga 44 ta predmetli naborimiz. Hamma kulishlarni qaranglar qanaqa. Galovkalarni ko'rishimiz mumkin. Narxi 570 ming so'mdan. Tez-tez yetib o'tib ketaman, video cho'zilmasligi uchun, vaqtingizni olib qo'ymaslik uchun. O'zingizlar sekin to'xtatib, screenshot qilib, ichida nima instrumentlar borligini ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Buni sana narxi 640 ming so'mdan. Endi keyingisiga o'tamiz. 70 ta predmet, 72 ta predmet, 73 ta predmet, lekin mana bunisini narxi qimmatroq, 700 ming so'm. Nima uchun? Chunki galovkalarini ko'rishingiz mumkin, uzunroq galovka qo'ygan. Razmerlarni aytib o'tib ketaman, 8 dan 22 gacha. Tak, mana bu kichkinalari 13 dan 32 gacha ekan. Mana ko'rishingiz mumkin. Kulishlar mana bu yerda ko'rishimiz mumkin, 10 dan 19 gacha. Tak, atyorka 2 xil, plastik dubsi. Tak, krokodil deymizmi? Undan bor, trishotkasi bitta, ikkita ekan. Molotog ham bor ekan. Hatta kichkina galovkachalarni ko'rishimiz mumkin. 4 dan 12 gacha ekan. Xullas 700 ming so'm, 650 ming so'm, tak, 620 ming so'm, 70, 72, 73. Mana ko'rishimiz mumkin naborlarni. Yaqinroqdan bitta ko'rsataman, o'zingizlar ko'rib screenshot qolasizlar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa. Slesser elektriklar uchun naborimiz 98 ta predmet, mana ko'rishimiz mumkin, 650 ming so'm. Hamma narsasini mana ko'rishingiz mumkin. Galovkalar 19, eng kichkinasi 4 ekan. Bu yerda atyorkalarni har xildan. Mana kulichlarni ko'rishimiz mumkin bu yerda. Urvin ham bor, trishotka bor. Xullas hamma narsa mana mana shu nabor ichida. 650 ming so'm, 560 ming so'mga 82 talik predmetimiz. Tak, 108 talik naborimiz ana qaranglar, boshqacha bo'lib keldi. 108 ta nabor bor ekan mana mana shuning ichida. Narxi 640 ming so'm. Mana mana 86 ta predmet ekan, 1 million 180 ming ekan. Mana bunisini qaranglar. 92 ta predmet, naborot ko'proq, lekin arzon, 1 million 62 ming so'm. Mana. Farqini o'zingizlar screenshot qilib, bemalol ko'rsangizlar bo'ladi. Anda endi zarjim ham bor-da, o'shanisi menimcha qimmatroq bo'libdi. 135 ta predmeti bor ekan, narxi 1 million 100 ming. Bunisini qaranglar. 96 ta predmet, narxi 1 million 180 ming. Naborot manbarzorroq chiqyapti, lekin o'zingizlar ko'rishingiz mumkin, kattaroq bu. Naboriga qaranglar. Eng maza qiladigan joyini aytaymi? 150 ta predmet, 1 million 180 ming. Mazami 1 2 3 ta trishotka, atyorkalarni ko'rishingiz mumkin, udichillarni qaranglar qanaqa. Ammo eng kichkinasini razmerini aytaman. Tak. 6 mi? 6 dan boshlanyapti, 24 gacha kulich. Tak, bunisi ham xuddi shunaqa, 6 dan boshlanyapti galovka, 32 gacha. Mana. 6 granik deysizlarmi, molotog deysizlarmi, kulichlarni har xili. Tak. Zajin deysizlarmi, bu yerda plastik gubsi atyorkalarni xilma-xil mana. 150 ta predmet, 1 million 180 ming. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol do'konga kelasizlar.